Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizle başlayınız. Avvalo sözlerini o'rganib, keyin shu sözler ishtirokida matnning tarjima qilinish usulini ko'rib o'tamiz. Demak, have o'zbekchadan bu yerga tarjima qilsak hozir buni me deb o'girishligimiz kerak. Asli tarjimasi bu yerda mutaxassislar ham bo'lishi mumkin, yolg'on gapirma deb turin. Buni keyinchalik o'zingiz anglab olasiz. Have me tarjima, ya'ni so'roq gapni yasashda ishlatilgan narsani ifodalaydi. Masalan, daftarmi, qalammi va hokazo, hokazo. You siz ever qachondir heard eshitgan a hood esa qichqiriq. Mana biz 5 ta yangi so'z o'rgandik. Have, me, you, siz, ever, qachondir, heard, eshitgan, a hood, qichqiriq. Endi mana shu so'zlar ishtirokida biz sizlar bilan gap tuzilishini ko'rib o'tamiz. Masalan, qaraylik. Have me, you esa siz degani. Have you degani siz mi? Ana endi shu joyiga men have you ni o'rniga xo'p you heard deb yozaman. Tarjimasi nima bo'ladi? Siz eshitgan siz tarzida. Demak, you heard siz yozib qo'yaylik. Siz eshitgan siz. Ana endi mana shu joyga men have ni qo'shaman. Have you heard? Demak, siz eshitgansiz degan narsaga tarjimaga men siz eshitgansiz me so'zini qo'shaman. Have you heard? Siz eshitgansizmi? Endi oxirgi so'zimiz qoldi bizda. Hood degan so'z. Ana endi shu joyga heard a hood so'zini qo'shaman. Natijada nima bo'ladi? You siz heard eshitgan. You heard siz eshitgansiz. Have you heard siz eshitgansizmi? A hood qichqiriqni.